Sunnatga muvofiq, ukollarsiz, tabiiy, oilam uchun, har kimdan olmasdan o'zim professional bo'lib chiqmoqchiman. Ko'plab insonlarning dardiga shifo topishiga sababchi bo'lishimiz. 2 yil rosa harakat qilganman, lekin o'xshamagan. O'zimga qo'ygunimcha baribir sal qo'rquv bo'ldi. O'zimga qo'yganimdan keyin sal o'zimga ishondim. O'zim farzandlarim katta bo'lishyapti. O'zimizni oilamizga o'zim hijoma qilishga qaror qildim. Sizni haqiqatda professional hajoma deb bilganim uchun. To'g'risini aytsam, hech kimni ko'rmadim ham, kuzatmadim ham. Siz chiqib qoldingiz, sizni ko'rdim. Tezlikda bo'lib ketdi qarorim. Oilam uchun, eng yaqinlarim uchun sizni tanladim. O'zim 3 yilmi, 4 yil oldin hijoma olganman. Manga juda yam og'riqli bo'lgan, izlari haligacha turadi. Keyin sizni ko'rib qolganman, siz hijomaga qiziqib, uyimdagilar uchun ham, onamni salomatliklari ko'p, давления lari oshyapti. Oilamizda kamida uchta, to'rtta odam hijoma olyapti har 2-3 oyda. O'sha narsaga o'zim sababchi bo'lib, man orqali kimdirlarni tuzalishiga, Sabab. shifo topishiga o'zim sababchi bo'ldik. Bugungi darsdan ham juda yam zo'r. O'zi qo'rquv yo'q edi, yana ham o'zimga qilib ko'rib, bittada bildim, yaxshi anaqa bo'ldi. Ishonchli.